Şərqi Türkistonda milyonlagan kishi Xitoyning atalmış tarbiyalash markazlari nomidagi yig'ib olish lagerlariga qamalish bilan birga lagerlar sirtidagilarga qattiq nazorat ostida yashamoqda. Xitoy kommunist hukumati Şərqi Türkistonda nomer sistemasi yo'lga qo'ygan bo'lib, Uyg'urlar Xitoy bilan yaxshi o'tish, kompartiyaga sadoqatini bildirish va yig'inlarga aktiv qatnashish qatorliq faoliyatlar orqali nomerini oshira oladi. Bu xil faoliyatlarga qatnashmaganlarning nomeri tuvan bo'ladi va turli besimlarga uchraydi. Hong Kongda demokratiya tarafdorlari tarafidan Xitoy hukumatining siyosat va qarorlariga qarshi ilib berilayotgan namoyishlar Janubiy Amerika, Yevropa va O'rta Sharqqa kengayib 21-haftasiga qadam qo'yishga tayyorlanmoqda. Dunyo pul muomala markazi bo'lgan Hong Kongdagi namoyishchilar texnik ko'p demokratik huquqqa erishish uchun Beijingga qarshi oylardan buyon davomlashtirayotgan kurashida texnik tez unumga erishishga tirishyapti. Beijing doiralarining jiddiychilikni pasaytirish uchun bosh ma'muriy karrilarni almashtiradiganligi xabar qilingan edi. Pakistan armiyasi bayonotchisi Asif G'ofur yaqinqi 8 oyda Kashmirni ikkiga ayirgan kontrol liniyasida 60 Hindiston askarining o'ldirilganligini e'lon qildi. G'ofur ommaviy taratqularda e'lon qilgan bayonotida Hindiston doiralarining Pokistondagi terrorlik nuqtalariga zarba berdi degan so'zlarga raddiya berdi. Pakistan armiyasining 27 fevraldan buyon kontrol liniyasida elib berilayotgan harakatlar haqida to'xtalgan bayonotchi 21 fevraldan buyon kontrol liniyasida elib borgan harakatlarda 60 Hindiston askari o'ldirildi va qarorgohlari vayron qilindi. Zambiraklar koddan chiqqachqa o'rni o'tkazishga majbur bo'ldi dedi. Tojikistonda asos qonun qabul qilinganligining 25 yilligi munosabati bilan umumiy kechirim e'lon qilindi. Prezident Mahkamasi axborot ishxonasi tarafidan e'lon qilingan bayonotda aytilishicha, Prezident Imom Ali Rahmon davlat asosi qonuni qabul qilinganligining 25 yilligi munosabati bilan 20 ming kishi foydalanadigan kechirim farmoniga imzo qo'ygan. 2 oy ichida ijro qilingan qonun doirasida 11200 jinoyatchi, gumondor va mahbus qo'yib beriladi. 8800 kishining jazosi yengiltiladi. Fransiya prezidenti Macron hukumatining siyosatlariga qarshi namoyish qilayotgan seriq jilitkiliklar bu hafta ko'chalarga chiqdi. Seriq jilitkiliklar namoyishi 50-haftasiga kirdi. Dastlabda yiqilg'i bahosining o'sishi va iqtisodiy ahvollarga qarshi boshlangan namoyish keyincha Macron hukumatiga qarshi faoliyatlarga aylangan bo'lib, qatnashuvchilar soni azaygan holatda davomlashmoqda.